assalomu alaykum qadrli youtube ishbozlari universal bozor uzni kuzatib turgan aziz yurtdoshlar musofirdagi aka ukalar bugungi video syomкаmiz issiqxonada mana qulupna yetishtirilyapti o'zimizni uchqo'rg'on tumani qu'ay qishlog'ida shularda ozgina syomka qilamiz ma'lumot beramiz qiziqqanlarga qiziqmaganlar ham qiziqib qoladi xudo xohlasa chunki realniy mana ko'rib turibmiz gullab turibdi mana ikki yarim sotixlik issiqxona ikki yarim sotixlikmi ikki yarim sotix issiqxonada qulupnoy bitta ikkita cчеснокlar ham bor sarimsoq piyoz ho'p nomi charli ekan buni qachon ekkilavdi avgust oyida ekilgan mana hozir gulladi hademay pishadi ham xudo xohlasa hop dehqon akamizni aytishi bo'yicha bir yilda uch marta hosil berar kan ikki yil tegilmas ekan mana shu holatda o'zi bo'laverarkan ho'p mana issiqxonamizni ichidagi harorat hozir 30 gradusni ko'rsatmoqda tashqarida 20 yetib yetmagan issiq bo'lyapti mana gullab gullab turibdi mana solyapti yani ham ichi ichida hosillar bo'lyapti bu issiqxonani kalanı... qurilganiga hech qancha bo'lmadi qancha rasxod ketuvdiillion yigirma bir million so'm ho'p rasxod qilingan ikki qavat ikki termiz tashqarida anashu klyonkasi yana bir bir qavat общий ikki qavat klyonka salafan yopilgan ho'p mana tomchilab sug'orish moslamasi qo'yilgan bitta agatka ikkita tomoniga agatimiz to'qson shkili agat biru yigirma agat biru yigirma ekan ho'p mana mana shu bir dona guldan hosil bo'ladigan mevani yetmish grammgacha og'irlikda bo'lar ekan ko'rib turganinglardek gullab tayyor turibdi xudo xohlasa pishganda ham bitta chotкий qilib syomka qilamiz Xonamiz mana ha bu xonamiz mana tashqi ko'rinishi Uzunasi nechchi edi uzunasi 30 metr eni 7 metr ohiq 7 metr oshiq 7,5 metr mana kirib kelishimizdan mana bitta olamiz eshiklar ochib qo'yilgan havo almashtirish uchun ichkari issiq videolarimiz yoqsa layke bosib qo'yasizlar azizlar hmm. universal bozor uzga obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimiz aytib o'tganimizdek yangi qo'llab poddержка qilib Sağ sog' bo'linglar yana video qilamiz xudo xohlasa bitta pishganda yegilaringizni keltirib